chaqirgan edi o'z vaqtida. Yulduzlar jangi loyihasida. Va hozir qiziq holat. Yaxshi imkoniyat yuzaga kelmoqda Eralada. Ularga murojaat qilish to'g'ridan to'g'ri. Mikrofonni oldi Erali va hozir eshitamiz uni. Salom hammaga. Abdurozek, beqa chiq, men sen bilan urushaman, birga urushasanmi? Chiq beqa. Ana bo'lmasa. Ke. Hozir o'ziga xos bir lirik chekinish qilamiz. Demek ki Osiyo chempionatida. Mana aziz do'stlar, Eraljon vizov tashladi. Erali raqibini chorlayapti ringga. Abdurozikqa vizov tashladi. O'zbek o'g'loni Erali. Qani ko'raylikchi nima bo'ladi? Kutamiz. Abdurozikni. Abdurozik negadir chiqib ketdi. Ha yo'q, mana chiqib kelyapti. Vay. Sport formalari bormi-ki? Albatta bu o'zining xos show, lekin kutilmagan holatda hozir amalga oshmoqda. Jahon internet yulduzlari. Ijtimoiy tarmoqlarda albatta ko'pchilikka tanish bu ikki bloger. Ko'plab san'atkorlar, sportchilar bilan menimcha uchratgansiz ularni. Vay ye. Yo, qiziq bo'ldi yo. Qo'lqoplarni hech bo'lmasa kiydirish kerak. Hech bo'lmaganda qo'lqop. We got a referee. Referee, can I get a bizga referee kerak, chindan ham. Qo'lqop ham kerak. Sport kiyim ham kerak. Referee. At the boxer. Referee. Ozarbayjonlik referee demak. Ringga chiqib keldi, lekin libos kerak-ku. Hozir qanday jangda ham bunday rasmiy kiyimda ringga chiqqan noqulay bo'ladi albatta jang qilish. Xalqaro toifadagi aybi. Ana o'g'li babangli. Boks. Uzatamiz. Okay, okay. I'll tell you what. Hold up. Yo! Jang to'xtatildi hozircha. Erali and Abdurozik. Erali va Abdurozik ham g'olib deb topilmoqda. Erali ham Abdurozik ham. This fight will take place but not tonight. We promise you we're coming back live. Yo, hali lekin ular munosabatlarga oydinlik kiritib ulgurishganicha yo'q. Boxing Championship 2023. This will happen. Ha, 2023-yilda demak, ular o'rtasida jang o'tkaziladigan bo'ladi. Ular kelishib olishdi. 2023-yil Toshkentda bo'ladigan Jahon chempionatida ular ikkalasi yana ringga chiqishadi. Bo'ldi, demak, kelishuv amalga oshdi. Bu yo'g'iga endi bu muddatgacha tayyorgarlik ko'rishadi Abdurozik hamda Erali. Sport formani tiklash uchun o'sha jangga tayyorgarlik ko'rishadi. Xabaringiz bor. 2023-yil Jahon chempionati o'tkaziladi yurtimizda va ularni aynan mana